Birinchi kitob Kirish. Ahmad Lutfi hozirgi zamon adibi, tarixchi olim. Biz e'tiboringizga havola etayotgan Intizor kutilgan tong qissasi Saodat asridan hikoya qiluvchi 6 jildlik asarning birinchi kitobidir. Kitob to'la holida janobi payg'ambarimiz alayhissalomning tug'ilishlaridan to vafotlariga qadar muborak hayotlarini qamrab oladi. Xuddi shu mavzuga bag'ishlangan boshqa asarlardan farqi, muallif aniq tarixiy voqea hodisalarni o'ziga xos badiiy yuzinda aks ettirganidir. Natijada u g'oyat o'qishli chiqqan. Bu kitoblarning mashhur bo'lib ketganini shundan ham bilsa bo'ladiki, asar 4 marta nashr qilingandir. Inshaalloh sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Muallifdan Saodat yo'lining eng ulug' va eng so'nggi rahbari, Alloh taoloning eng sevimli quli va elchisi Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam janoblarining go'zal barkamol o'rnakli hayotlarini butun borlig'icha aynan tasvirlash ashabining unga nisbatan muhabbatini, vafodorlik tuyg'ularini mukammal ko'rsatish, dushmanlarining kin va hasadga to'la xatti-harakatlarini to'lasicha ifodalab berish fikrimizcha hech bir insonning qo'lidan kelmaydi. Masalan, Abu Bakr hazratlarining janobimiz sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan mehr muhabbati, Abu Jahldagi kin va hasad, ummon kabi cheksiz chegarasizdir. Hozirga qadar aytilgan gaplar, aytilajak gaplar ham shu ummondan bir necha qatradir xolos. Yuz yillarcha davom etgan tussiz, mas'uliyatsiz hayot, bu hayot ichida yaxshi yomon ibrat olish mumkin bo'lgan axloq, odat va an'analar shundan keyin ilohiy amr qilpiratgan tavhid sanjog'i va haq bilan botil orasidagi yuzaga kelgan buyuk kurash. Qo'lingizdagi kitobning birinchi bo'limi Sarvari Anbiyo janoblarining sallallohu alayhi vasallam tug'ilishdan to nubuvvat vazifasini olgunga qadar kechgan hayotlarini va o'shandagi johiliyat davrini aks ettiradi. Undan keyingi nubuvvat va risolat vazifasini olgandan to Parvardigoriga qovushish kunlariga qadar o'tgan vaqt saodat davri deyiladi. Oydinliklar sari deb nomlangan ikkinchi bo'lim shu davrning ilk pallalaridan hikoya qiladi. O'ylaymizki, bu kitobni o'qiganlar orasida payg'ambarimizni yanada yaqindan tanidim, yanada ko'proq sevadigan bo'ldim deydigan biror inson chiqar va huzuri ilohiyda ham shunday shohidlik berar. Ana shunda bu kitobdan kutilgan natija mukofotga erishgan bo'lamiz. Asarning jildida payg'ambarlik vazifasi kelgunga qadar Rasulullohning muborak ism-shariflariga sallallohu alayhi vasallam salovati qo'shilmagan. Biroq buni Rasul akramga nisbatan hurmatsizlik deb tushunmaslik kerak. Kitobda qo'ldan kelganicha hurmatga rioya qilingan. Bugun ham marqadi muboraklarida samimiyat ila saloti salom aytganlarga shanlariga yarashadigan darajada muomala qilishlariga ishonganimiz
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga abadiyatlar qadariga olingan nafaslar sonicha salotu salomlar aytamiz. Alloh taolo sari eltuvchi yagona saodat va hidoyat yo'li bor. U ham bo'lsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rsatgan yo'ldir. Insoniyat erisha oladigan eng yuksak axloq qanday bo'lishi lozimligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shaxsan yashab ko'rsatganlar. Bundan boshqa yo'l qidirgan kimsa badbaxt bo'lur. Uni kamsitgan kishi dunyo va oxiratda xoru zor bo'lur. Unga qarshi chiqqanlar alal oqibat balo qazoga giriftor bo'lur. U zotga bo'lgan sevgi, ibodat, u zotning sharafli ismlarini zikr etish saodat. U kishining sharaf shafoatlaridan mahrum qolish falokatdir. U zoti sharifga, u zotning yo'llaridan yurganlarga, u zotga xos ummat bo'lishga g'ayrat qilayotganlarga salomlar bo'lsin. Inson sevgani bilan birgadir. Hadisi xabar bergan saodatga erishganlarga salom. Bugun bir soatgina Rasulullohni uyimda mehmon qilsam, qanday baxtiyor bo'lardim. Do'konimda borayotganimda, oldimda payg'ambarimiz yurib borayotganlarini ko'rsam, men o'zim qanday yurgan bo'lardim. Men qatnashayotgan majlisda Nabiy akram janoblari sallallohu alayhi vasallam ham o'tirgan bo'lsalar, men o'zimni qanday tutardim? Janubi Rasululloh yashagan saodat davrida yashaganimda u zotga hurmatim qanday bo'lardi? Kaba hayajonli savollarni o'ziga bera oluvchi va bularni aziz umrida tatbiq qilish fursatini topguvchi yotarda u kishining sevgisi yodi bilan uyquga ketguvchi, uyg'onganida u zotning gul bo'ylarini hidlash fikri ila turadigan mu'minlarga salomlar bo'lsin. Tilim seni so'ylasin, qalbim doim seni eslasin. Sevginga to'qnashmagan qalb ko'ksimda bo'lmasin. Mushk taratgan tuprog'inga yuzlarimni surmasam, isyon ila chirigan ko'zlarim yumilmasin. Ahmad Lutfi Qozonchi.